Uraverarkan-de. Xullas, nimaga qidirib yuribsan meni? Agar hozir qizim kelib qolsa, qiyomatni ko'rasan. Qanaqa qiyomat? Shu desang, u qizga sal yetishmaydi. Meni rashk qilgani qilgan. O'zi shundoq ham o'ylab yuruvdim. Sochimni kalta qilib kestirmoqchi edim. O'zi aqling kam bo'lsa, sochingni kessang aqling ham qolmaydi keyin. Aytgancha, senga fen olib qo'yuvdim. Fen? Qayerdan bilding fenim buzilganini? Sen qandoq nafas olishingni bilaman. Fening buzilganini bilmaymanmi? Bo'lmasam o'zim tanlasam bo'ladimi? Marhamat, tanla. Sen pul to'laysan. Ha. Juda yaxshi.